Assalomu alaykum. Qalaysan? Assalomu alaykum. Hop. Nima otding? Olmayotidim. Maylimi, bitta olib olay, savdolashib olay. Birinchi bitta, keyin. Biz chiqib turamiz, keyin nima Shuncha qilsang. odam bor, sharmanda qilmang. O'zi osib yurganim o'zi yetadi unaqa. Lavz bormi? Bo'ldi. Ortiqcha gap nima keragi bor? Qani? Xo'p. 1 2 3. Hamma qarayapti. Qarab turing. Yana bitta. Voy, yanami? Bitta bo'l, oxirisi. 23:11 biza Shohazizga telefon qilyapmiz. Alo. Shohaziz, Alo. qalaysan, yaxshimisan? Ha, rahmat. Anaqa shundan oynangdan qarab olgin, orqa oynangdan, faqat oldin emas, orqa tarafdan bitta qaragin. Ha, qaragin, qaragin, senga syurprizim bor. Ana qaradi. Qani yaqinlashtiramiz. Iu! Qalaysan? Nimaga kelganimni bilyapsanmi? Ishlab keldingmi? Qara, kamerani yoqasan, ha? O'zingni o'zing videoga olasan, spishkani yoq, kamerani yaxshilab artib, chiroyli video qilib ber menga bitta. Karneging oldingda bilaman, shundan og'zingga solasan, bitta pup pup qilib ber. Chiroyli ko'ryapsizlarmi? Mana shuni ishlatish uchun keldi qo'shinlarim oldida sharmanda qilib. Nima qilib ishlataymi? Haftalarning qursin. Una mattina mi sono alzato. Nima bo'lishini o'zinglar bilib turibsizlar. Bu oxirgisi. Shohaziz. Shohaziz. Qattasan? Bo'pti ukam, o'sha yerda o'zing ham bitta ishlat. Bo'la qol. Yana bitta.